Qayerdan bunaqa spokойнийsiz, sizga как будто hamma narsa osondek tuyuladi deb aytadigan qizlarimizga, qizlarjon, hozir sizlarga bitta voqeani aytib beraman. Shundan keyin juda ham xohlagan bo'lardim. Siz ham shunaqa spokойный hayotga prям boshqacha qarashingizni juda ham xohlagan bo'lardim. Men Sankt-Peterburgda uchun sentrda 7 yil ishlaganman. Meni oldimga 4 yil bitta ayol kelardi. Sochini qirqardim, bo'yardim. Judayam bir anaqa solidnoyda, hamma narsaga prям strogiy qaraydigan ayol edi. Sochini bitta to'g'rini ham bitta bir ne to'kib qo'ysangiz judayam qattiq qoladi-da. 4 yil davomida mana oldimga kelardi, postoyni bo'yardik, judayam довольный edi mendan. Men to'g'risi u ayolga bir rahmim ham kelardi, chunki shunaqangi sochiga anaqa kuyardi-da, to'g'risi. 4 yildan keyin telefon qilib menga yozildi-da, keldi-da, Sanoy, sochimni под машинку olamiz dedi. Men "Что вы шутите?" dedim. Сколько лет? Ishonganim yo'q-da, men ishonmadim. Aytdiki, "Да, под машинку olamiz" dedi. Keyin, "А что случилось?" Nimaga desam, shuncha yil bo'ldi parvarishlab, shunaqa bo'yab, qirqib, shunaqangi rosa kuyinardingiz desam, "Так надо" dedi. Shunaqangi aytdiki, "Men" dedi, "bekor shuncha yil davomida bekorga kuyingan ekanman sochim uchun. Hozir rak kasal bo'ldim. Shuning uchun sochimni lisa qilib olish kerak" dedi. Ishonasizlarmi? Biz har bir mayda narsaga shunaqangi kuyinamizda. Shunaqa ayollar bor, hali bo'lmagan, hayotida hali bo'lmagan narsalarga kuyinadigan ayollar bor-da. Nervi joyida bo'lmasa, siz yo'q narsalarga qisinadigan bo'lasiz. Mayda narsalarga ham siz o'zingizni shunaqa qiyinchilikka qo'yib qo'yasiz, arzimaydigan narsalarga. Shuning uchun men ana shu narsani eshitib borku, bir 4 yil davomida shuncha qilgan harakatimiz. Juda yaxshi bilasizlar, qora sochni blondinkaga o'tkazish darrov bo'lmaydi, oson emas-da, etapma-etap uni o'tkazish kerak. Biz yillar davomida ana shu sidina ko'proq bo'lgani uchun biz ana shu brunetkani blondinka qilganman-da, bo'yab, prям konkretniy blondinka bo'lgandan keyin shunaqangi endi chiroyli qilib, da, blondinka bo'lib, endi prichoskalarni qilib chiroyli bo'lib boshlaganida rak kasal bo'ldi. Shu bilan ana shu sochni под машинка 0 olib tashlaganmiz. Uyga kelib rosa yig'laganman. Shunaqangi yig'laganmanki, hamma narsa bo'yaladi, tirnoq ham o'sadi, hamma narsa joyida bo'ladi. Faqat nervini, kletichkalarini yedirib yorsangiz, kuydirib yorsangiz, uni восстановить qilib bo'lmaydi. Yillar o'tib siz uni yeb bo'lasiz, o'sha nervini yeb bo'lasiz. Shuning uchun birinchi o'rinda sog'lik, birinchi o'rinda nervi. Agarda sizda gormon счастья ko'proq ishlab chiqsa, siz здоровье yashashga, ko'proq yashashga, xursandchilikda, agar kasal bo'lib qolsangiz, siz hech kimga kerak emas bo'lib qolasiz. Da, aytishlar, yaqinlarimiz aytadi, "Ты чё, не надо так говорить, hech kimga kerak emas, menga keraksan" deydi. Lekin siz o'zingiz qiynalasiz. Не дай bog' pastel bo'lib qolsangiz, не дай bog' paralech bo'lib qolsangiz-da, hamma narsa nervidan. Shunaqa yuzlari qiyshayib, ko'zlari qiyshayib qoladiganlar bor nervidan. Biz ana shularni ko'rganmiz. Shuning uchun обязательно siz birinchi o'rinda nervini saqlang. Ozish ham, hamma narsa, xursandchilik ham mana shu gormon счастья ko'proq ishlab chiqqanidan bo'ladi. Biling shuni. Shuning uchun men hayotga shunaqangi yengil qarayman. Hamma narsa o'tkinchi, hamma narsa yolg'on hayotda. Qanaqa kelgan bo'lsak, hammamiz shunaqa qaytib ketamiz. Hammamiz ham mehmonmiz. Menda ikkita yo'l bor. Yoki Alloh bergan yoshni chiroyli qilib yashash, yoki uni bo'lmag'ur narsalarga qisinib, siqilib yurish.